Assalomu alaykum hurmatli Chorva House obunachilari, YouTube chorva ishqibozlari. Sizlar uchun 12 iyun haftani dushanba kuni mana bunaqa bizolarni video azor chiqarib beramiz. Sutli sigirni bolalari. Kanalimizga mehmonlar, podpisasiz tugmachasini bosib obuna bo'lish esingizdan chiqmasin. Manzilimiz Toshkent viloyati Qibray tumani madaniyatda joylashgan Rekord nomli fermamizdan video obzor chiqarib beramiz inshaalloh mana. Qonajini bitta buqa, uchta qonajini. Sayfiddin, birinchi qizlardan boshlaylik. Mana xudo xolasa mana shu shundan boshlaydi oq boshdan. Bu qaysi qanaqa sigirni bolasi o'rtoq? Bir haftalik. Ha, gibrid. Rossiyski chatishgan gibrid. Aha. Onasi rossiyski. Onasi rossiyski. Mana hurmatli obunachilar, bu hozir svejiy keldi mana 2 ichli. Bu xudo xolasa Parkentda Bahrom aka-mi og'ilxonasidan chiqdi. Ser sutli sigir bolalari. Bahrom aka, onasi necha litr sut beryapti mana shu jonivorni? Mana shuniki, oq boshki. 40 litr sut beryapti. Ha mana bitta o'tirib rasmga olib fonga. Onasi 40 litr sut beryapti. Tug'ilganiga bir 7 kun 8 kun bo'ldi. Mana buni jonivorichi. 30 litr sut beryapti. Bu ham rossiyski sigir bolasi, onasi ser sutli sigir, otasining oyoqlarida bir anavi oqlari bor ekan, paypoqlari. Mana. Narxiga keladigan bo'lsak, jonivor mana turishni ko'raylik. Orqaga nima ko'rsatdi? Orqalari ham to'rmurcha ekan. Sayfa? O'rta? Narxi qizi. Narxi tirsiz aytaylik, bo'lag'i. Endi narxichi? Aha. 1 million ozgina kami bor. Ha, bu 4 million ozgina kami bor-a? Xohlasa bu tursa onasiga o'xshab beradi sutda. Onasi o'tkir bo'ladi, chunki gibrid. Gibrid-da bu. Hozirgi fermalar hammasi shunaqa gibrid qilyapti. Bir bizaga qiyin bo'ladi, chunki sementlar ham qora bizo to'q bo'lsa. Mana buchi jonivor, mana bu qachinchi? Mana qara, hurmatli obunachi, 4 million kami bor, o't beradi. Qizilchi? 5.5 million kami bor. 5.5 million kami bor-a? Qancha bo'ldi tug'ilganiga? Bir oydan o'tdi. Bir oydan o'tdi? Xudo xolasa. Mana bunisichi? 3.5 million kami bor. 3.5 million kami bor. Necha kun bo'ldi tug'ilganiga? 10 kunlik. 10 kunlik-a? Onasi qancha sut beryapti buni? Onasi sotildi. Aha. 30 ta sutini o'lchab, sinab ko'rib, bebolaga sotdi. Sinab, o'lchab qo'yib-a? Mana 30 ta sutli sigir bolasi, bu 3.5 million kami bor. 3.5 million kami bor-a? Ha. Kelishtirib beramiz. Sayfatda mana shu qora bilan cho'qari jupiga necha pul bo'ladi? Bitadigan joy. Qaysi cho'qari? Mana shu mana o burchakdagi. Anama. Aha. Jupiga 7dan o'tib beramiz. Uchalasi bir joyiga 10 million bu bitadimi bitmaydimi? Qaysi uchtasi? Mana shu. Qizlarni o'zi. Kelishtiramiz aka. Kelaversin. Aha. Mana hurmatli obunachilar, ko'rib bittadan like bosib qo'yasizlar. Kommentariyada nima fikringlar bo'lsa, keyin bular telefon raqamlarini eslatib ketamiz. Sigir qo'yishga ham bo'ladi. Qo'lda sut berib boqaman desa, sigir qo'lamin deganlarga ham bo'ladi. Bo'ladi? Masalan, uyda Hozirgi kunda o'tkir sigirlarni bekalama qo'yamizay, sigir olishga puli yo'q-u, lekin buzoq bo'lsa zo'r bo'lardi deganlarga tavsiya bera olasiz. Ha, to'rttasini bitta olib qo'ysin. Uyda jayki sigiri bor, 7 litr sut beradi ertaga kechiga. Shularga tegiga qo'yib boqsa bo'ladi. Mana o'rtoqlar, xudo xolasa kamida birinchi qoringa 25 ta 30 ta sut beradigan sigiri bo'lib chiqadi. Ha? Orqalari ham baqqol. Faqat sizlardan iltimos qilib qolamiz, niyat qilib olganinglarni oxirigacha boringlar. Sigir bo'lganda bitta video obzor chiqarib bersanglar, shuni ham YouTube'ga qo'yib beramiz. Mana. Telefon raqamlari sayfada ukamizdagi 90lik bilan 049 65 65 raqamiga, 93lik bilan 002 57 57 raqamiga aloqaga chiqurasizlar o'rtoqlar. Sayfada? Hey. Charcha dedi bu. Charcha. Mana qaranglar, ayiq polvonga o'xshay ko'a. Xudo xolasa. Kelaverasizlar, manzilimiz Toshkent viloyati Qibray tumani, Rekord nomli fermamizda madaniyatda joylashgan ferma. Yoqqan bo'lsa like ayamaysizlar, gumirlatib qo'yasizlar. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qolinglar. Qadim sementlar chiqarib turamiz. Mana bunaqalarni ham chiqarish kerak. Sog' salomat bo'linglar.
Film tugadi.